Saidjon yangi karyerani ishga solsin deyapti, muxlislardan talab chiqyapti. Abdulla Reisning yangi karyer nomlodini ishga solaslar ekan. Qana ko'tarildi yuqoriga. Qana mahkam bo'ling. Yuqori kelibdi sizlarga 100 ming so'm salomga mahkam bo'lasiz. Samanda ochib qo'yinglar palvonlar. Samanda ochib qo'yinglar kelibdi yuqoriga. Qana mahkam mahkam. Toy egasiga teginmanglar endi. Toy egasi azim balvon keldi yuqoriga. Omadlarni bersin. Toy egasi azim balvon yuqoriga varramizga chiroyli keldi, omadlarni bersin. Ochamaydi. Qosim akamizning ko'k ko'ptar nomlodlari baytashoy omadlarni bersin. Yana ishga solinglar. Azim balvon toy egasi, toy sohibi. Azam balvonga bata qarsanglar. Sarka 100 ming so'miga yuqoriga tashlad, omadlarni bersin. Jazzoq Fayzaga Bo'riyev mehmonlarimizning oti bilan. Jazzoq Fayzaga Bo'riyevning otlari bilan omadlarni bersin. Azam balvon, to'y sohibi yuqoriga marramizga tashladi.